Разборки тугамайт, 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 тугамайт. Этот ми Инстаграмды канчали дәрәҗәдә Узбекстанны сөйешем и канчали дәрәҗәдә адамларны хөрмәт кылышым өчен ачканмын Инстаграмды. Минем нормальный, адекватный адамлыгымны сезләргә күрсәтү өчен ачканмын Инстаграмды. Бунака негатив, уруш, данжал, мунис белән урышканым, мунисты үземнән просто içimden tokup şu adamla gaplaşması için uğraşkanman. Özüm içimden tokuganman. Öyde munista aybi yok. Men özüm uzaklaşış için manaqa gavno gavno narsalarga aralaşıp qalmaslıq için men özüm uzaklaşış için içimden tokup munist bilan uğraşkanman. Manzura bilan gapiga yarasha uğraşkanman. Rustam bilan xafa bo'lganimdan uğraştım. Xafa bo'lganimdan. Потому что o'tib ketdi qilgan qiliqlar. Shuning uchun uğraştım. И всё. Men o'zim udali qilib tashladim hamma istoriyalarni, потому что уже haddan tashqari bo'lib ketyapti. Hozir ichki ishlar vazirligi birortasi ikkita ko'tni urushayotganini ko'rsa, или birorta begona yurtdagi odamlar ham ikkita o'zbekistonlik netraditsionniy orientatsiya urushayotganini ko'rsa, или bo'lmasam ну biz вообще да skandal qilayotganimizni ko'rsa ikkita охренели вы что ли demasin deb men tushuntirib aytdim. O'yin kulgini bu yerda kulgili narsa bo'layotgani yo'q. Meni ko'tim tovoqdek ochiq. Meni uyaladigan narsam ham yo'q. Lekin siz o'zingizni ko'tingizni katta qilib ochib beryapsiz deb tushuntirib, договориться qilib, urushni to'xtatib o'chirib tashladik ikki tomondan. Qachongacha boradi bu urush janjal? Men уже charchab ketdim realni. Odamlar ham charchadi, o'sha odamlar qayt qilyapti bu gaplardan-da. Rustam o'zini yo'lda yursin, men o'zimni yo'limda yuraman. Men o'zim лично предложить qilib, bo'ldi urushni to'xtataylik. Kimga nimani dokazat qilib beryapmiz? Xalq o'zi ham yo'qni biladi. Birovning ko'tini ochib, sharma, men sharmanda bo'lmayman, men ko'tim ochilib bo'lgan urush allaqachon. Kutum katta tovoqdek ochiq. Hamma biladi meni hayotimni. Siz o'zingiz sharmanda bo'lganingiz qolyapti. Deb tushuntirib, договориться qilib, ikkimiz ham ikki tomondan istoriyalarni o'chirib tashladik. Urush janjal meni istoriyalarimda qaytib ko'rmaysizlar. Hech kim bilan urushmayman. Odobli qiz bo'lib, bokarillik haqida istoriya qilaman xolos. Men uyaladigan joyim yo'q, qo'rqadigan joyim yo'q birovdan. Ili tili qisiq joyim yo'qda hech qachon. Sharmanda bo'lsa to'lka Bobur bilan Rustam sharmanda bo'lyapti. Men emas, потому что meni xalq polnosi boshimdan to oxirimgacha biladi. Yig'ishtiray taraqat ruqiyini deb tepadan prikaz kelsa nima bo'ladi? Qachongacha urushamiz? Kecha yaqinda O'zbekistondan keldim. Men bu yerda O'zbekistonning qanchalik go'zalligini gapirgim kelyapti. Lekin bu urushdan janjal orasida tiqib gapira olmayapman. Shuning uchun men o'zim predlajit qildim. To'xtating bu gaplarni. Bo'ldi, o'zingizni sharmanda qilmang. Deb bu yerda ne to'lki Rustamning hayoti, bu yerda yosh-yosh bolalarning hayoti, bu yerda vaditelimiz hayoti, bu yerda ko'pchilikda hayoti zavisit вот bizni skandalimiz deb ko'p bolalar sharmanda bo'lib ketadi. Men o'ylab-o'ylab ko'rib, o'zim aytdim, o'zim predlagat qildim. To'xtatish kerak buni deb. Bo'ldi, odamlar qayt qilyapti, o'zi bizni jinni ketdi gaplarga. Kelinglar pozitivda yashaylik, sevib-sevilib, baxtli bo'lib, shunaqa gaplar. Mana bolalarim deb, hammalariga